man hech kimni yemoqchi emasman. Hozircha albatta. Va rostdanmi? Lekin nimaga? Nimaga deysanmi? Ano. Chunki Kyogi bilan man u bilan birga yotmoqchisiz-a, xonim? Nimalar deyapsan, hay? Yo'q, albatta yotmayman. Yotmoqchisan? Birga yotish qanaqa bo'ladi o'zi? Yotish juda vahimali va g'alati eshitilarkan. Bu qanaqadir iblisiy marosimmi? Hay, o'zingni go'llikka solma, buni hatto avliyo ham biladi-ku. Aha. Nima? Ular birga yotishsa, keyin nima qiladi? Haligi ishni bir-biriga teginadi. Qanaqa tegishadi? Qo'llariga, lablariga qanaqa qilib tegadi? Nima masalan, u pishadi, shunaqa. U pishadi? Qanaqa deganing nimasi? Labi bilan o'pishadi-da. Bu bo'lsa, xo'sh, qattiq o'padi. O'zi bundan nima ma'no? Bo'pti. Ochig'ini aytaman. Ular sikishadi. Ami! Sikishadi? Bu xuddi otlar va kuchukchalar bola tug'ganidek bo'ladimi? Senga buni nima kerak bor, Kanan? Unga kerak, uni o'ziniki qichiyapti. Keyin bunaqa pozani sanab ko'rmoqchi. Men esa bolalarni laylaylab keladi deb o'ylarkanman.